Tovar xomashyo birja ishtirokchilarini yangi savdo instrumentlari hamda yuqori likvidli va monopol turdagi mahsulotlarni sotish tartibi. Farg'ona shahrida tashkil etilgan 2 kunlik malaka oshirish o'quv seminari shunday nomlandi. Seminar raqobat qo'mitasi huzuridagi raqobat siyosati va iste'molchilar huquqlari tadqiqotlari markazi hamda O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi aksiyadorlik jamiyati hamkorligida o'tkazildi. Unda tovar xomashyo birjasi ishtirokchilari yuqori likvidli va monopol turdagi mahsulotlarni sotuvchi korxonalar vakillari xarid hamda savdolarni raqobat qonunchiligi talablari asosida o'tkazish bo'yicha o'zlarining bilim va malakalarini oshirdilar. Mazkur seminarda tadbirkorlar, brokerlar, treyderlar hamda ommaviy axborot vositalari ishtirok etib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 570 sonli qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi faoliyatini yanada kengaytirish bo'yicha alohida yo'l xaritasi tasdiqlangan va ushbu yo'l xaritaga muvofiq bir qator o'zgarishlar kiritilmoqda. Birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasida ikki tomonlama qarama-qarshi auksion savdo rejimi joriy etilmoqda hamda tovar derivativalarini joriy etilishi rejalashtirilgan. Ushbu yo'nalishda birja tomonidan katta ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan tovar derivativalari bo'yicha biz dunyoning yetakchi birjalari, xususan Chicago, Nyu-York, Dubai, Singapur kabi birjalar bilan aloqalar o'rnatilgan hamda tajriba almashish yo'lga qo'yilgan. Ikki tomonlama qarama-qarshi auksion esa joriy yilning 1-noyabridan boshlab test rejimida ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Bu o'z navbatida bir qator qulayliklarni yaratadi. O'quv seminari mashg'ulotlarida mutaxassislar tomonidan tovar xomashyo birja ishtirokchilariga yuqori likvidli va monopol turdagi mahsulotlarni sotish tartibi, birja savdolaridagi yangi savdo instrumentlari, xalqaro ish uslublari haqida keng va batafsil ma'lumotlar berildi. Bunda asosiy maqsad raqobat qo'mitasi tomonidan mazkur sohada olib borilayotgan islohotlar, mazkur yo'nalishda amalga oshirilgan ishlar, qo'mitaning funksional vazifalari, qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlar to'g'risida taqdimotlar bo'lib o'tdi. Bunda brokerlar bilan bevosita qatnashib yuqori likvidli mahsulotlarni sotish tartiblari, birja savdolarida belgilangan talablar, qaysi talablar manipulyatsiya etib hisoblanishi, qaysi talablar uchun qanaqa qonunchilikda javobgarlik choralari belgilangan to'g'risida batafsil taqdimot berib o'tildi. Shuningdek, yuqori likvidli va monopol turdagi mahsulotlarni sotuvchi korxonalar vakillariga raqobatni cheklovchi harakatlar hamda narxlar manipulyatsiyasining oldini olish, birja savdolarining normativ huquqiy asoslari, birja a'zolari uchun ichki nazorat qoidalari bo'yicha tushuntirishlar berildi. Malaka oshirish o'quv seminari doirasidagi mashg'ulotlarda qatnashgan ishtirokchilarga maxsus sertifikatlar topshirildi. Thank you.